bu videoda burchak koeffitsientini topishga oid bo'lgan bir birtalay misollar ko'rib chiqamiz endi bir birtalay deb qo'rqitib yubormang ular atigi 6 ta, demak 6 ta grafik 6 ta burchak koeffitsienti men nimaga tayyor turishingiz kerakligini ko'rsatib o'tyapman xo'sh bu misollarning soni sizni aslo qo'rqitishi kerak emas nimaga ham qo'rqishingiz kerak bundan bundan xursand bo'lish kerak chunki siz bular orqali bilimlaringizni mustahkamlab olyapsiz hozirning o'zida do'stlar keling burchak koeffitsienti nimaga tengligini tezda eslab yuqoriga yozib olamiz burchak koeffitsiyenti bu to'g'ri chiziqning y o'qidagi y qiymatlarining o'zgarishi ya'ni delta y taqsim x dagi o'zgarishlari delta x bu nisbat hozirgi vaqtda sizga hech qanday ma'no bildirmayotgan bo'lishi mumkin lekin ishonchim komil siz berilgan to'g'ri chiziqlarning burchak koeffitsientini topishni boshlashingiz bilan o'zingiz ishonch hosil qilasiz bu nisbat mana shu to'g'ri chiziqlarning tikkalik darajasini aniqlashda juda ham qulay va foydali ekanligiga amin bo'lasiz endi o'zi burchak koeffitsienti nima unga ta'rif beradigan bo'lsak yana bir bor eslatib o'taman burchak koeffitsienti bu to'g'ri chiziqning yer sathiga nisbatan qay darajada ogganligi haqida ma'lumot beruvchi tushuncha ana endi birin ketin a b s d to'g'ri chiziqlarning burchak koeffitsientini topib ketaveramiz demak ishimizni a to'g'ri chiziqidan boshlaymiz e'tibor qiling bu to'g'ri chiziqning ustida ikkita nuqta berilgan albatta do'stlar biz juda yam yaxshi bilamiz biror bir to'g'ri chiziqning burchak koeffitsientini topish uchun uning ustida yotgan ikkita ixtiyoriy nuqtaning o'zi kifoya endi bu yerda biz uchun ajratib qo'yilgan bizga berilgan nuqtalardan keling foydalanamiz hozir ularning koordinatalarini topib olamiz demak mana bu nuqtaning koordinatasini topayotganda birinchi bo'lib biz iksiga qaraymiz uning xsi uchga ygrigi oltiga teng ekan mana bu nuqtaning kordinatasichi demak iksi minus 1 y igrigi minus ga -gi to'g'ri kelyapti minus bir minus olti ana endi do'stlar biz burchak koeffitsientini delta y taqsim delta x ni topayotganimizda oldimizda ikkita usul turadi bu grafikli usul ikkinchisi analitik usul grafikli usul tushundingiz grafikda u yerga bu yerga nuqtalarni qimirlatib topib olamiz o'zgarishlarni analitik usulda esa bizga grafik berilmagan holda e, berilgan ikkita nuqtaning koordinatalaridan foydalanib o'zgarishlarni hisoblab topa olamiz demak bu ikkita usulni ham hozir birgalikda qo'llab keling bu to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsientini topib olamiz birinchi navbatda grafikli usulni qo'llaymiz demak ikkita usulda ham do'stlar eslab qoling mana shu ikkita nuqtalardan qaysi biri boshlang'ich qaysi biri oxirgi ekanligini aniqlab olish juda judayam muhim keling bu yerda boshlang'ich nuqtamiz pastda joylashgan mana bu nuqtamiz bo'lsin oxirgi nuqtamiz esa yuqoriroqda joylashgan mana bu uch va oltida turgan nuqtamiz demak biz mana bu boshlang'ich nuqtamizdan yakuniy nuqtamizga kelish uchun nechta katak o'ngga yoki chapga tepaga yoki pastga surilishimiz kerak bo'ladi mana qarang mana bu nuqtaga kelish uchun mana shu nuqtaning o'qiga kelish uchun biz mana bu nuqtamizni nechta katak oldinga x o'qi bo'ylab surishimiz kerak bo'ladi mana qarang bir ikki uch to'rt buni hisobladik to'rtta katakka oldinga o'nga surildik demak iklardagi o'zgarishimiz bizda to'rtga teng bo'lyapti biz bu nuqtaning x qiymatini 4 ga o'zgartirdik endi bu nuqtadan tepaga chiqish uchun nechta katak tepaga yuramiz mana buni ham hisoblaymiz 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 ta katak tepaga chiqdik va mana shu nuqtaning o'ziga keldik demak y dagi o'zgarishimiz 12 ga teng bo'ldi ana endi keling analitik usul bilan solishtiramiz buni demak tasavvur qiling grafikimiz berilmagan va boshlang'ich nuqtamiz -1, -6 da, oxirgi nuqtamiz 3 va 6 da. bu o'zgarishlarni topayotganimizda biz doim oxirgi nuqtamizning koordinatalaridan birinchi nuqtamizning koordinatalarini ayiramiz masalan delta y ni topsak biz y dagi y qiymatlaridagi o'zgarishni topayotgan bo'lamiz demak biz oxirgi nuqtamizning y qiymatidan boshlang'ich nuqtamizning y qiymatini ayiramiz ya'ni oltidan minus oltini ayiramiz olti miui olti pastda esa x qiymatlarida ham xuddi shunday boshlang'ich nuqtamiz va oxirgi nuqtamiz bor bu o'zgarishni topayotganimizda biz oxirgi nuqtamizning x qiymatidan boshlang'ich nuqtamizning x qiymatini ayiramiz demak uchdan ayiramiz minus birni minus bir endi buni hisoblab qo'yamiz qarang do'stlar 6 minus minus olti minuslar plus bo'lib ketib tepada 12 hosil bo'ladi pastda esa 3 minus minus bir minuslari yo'q bo'lib ketib 4 hosil bo'ladi 12 taqsim 4. mana bu yerda ham 12 taqsim 4 hosil bo'ldi bu grafikli usulimizdan hosil qilgan natijamiz edi demak ikkala usulni ham qo'llaganimizda do'stlar bir xil natijaga ega bo'lyapmiz asosiysi sharoitga qarash grafigingiz bo'lsa mana bu yerdagi kataklarni hisoblab topsangiz bo'ladi grafigingiz bo'lmasa uning o'rniga ikkita nuqtaning koordinatalari berilgan bo'lsa siz u koordinatalarni bir biridan ayirib to'g'ri chiziqning burchak koeffitsientini topa olasiz demak bu to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsiyenti 12 ikki bo'lingan to'rt ya'ni uchga teng bo'ldi buni biz boshqacharoq qilib yozib oladigan yani bo'lsak masalan delta taqsim delta x teng 3 ga bo'ldi to'g'rimi lekin biz 3 ning mahrajida 1 borligini unutmasligimiz kerak 3 taqsim bir shunda biz x dagi bitta birlik o'zgarishiga dagi nechta birlik o'zgarishi to'g'ri kelishini ko'ra olamiz mana shu tenglik orqali demak bitta x dagi bitta o'zgarish uchun 3 ta igkdagi o'zgarish to'g'ri kelyapti ya'ni biz mana shu to'g'ri chizig'imizna biror bir nuqtani tanlab uni o'nga bitta katakka oldinga sursak y mana shu nuqtaning mana shu to'g'ri chiziqning ustiga chiqib olish uchun biz uchta katak tepaga chiqishimiz kerak y yo'nalishi bo'ylab demak bitta katak o'ngga uchta katak tepaga yoki ikkita katak o'ngga surilsak ikkini uchga ko'paytiramiz chunki biz ıı, x ikdagi o'zgarishimizning uch baravariga tepaga chiqishimiz kerak shunda olti hosil bo'ladi ikki ko'paytirilgan uch olti oltita birlik tepaga chiqamiz bir ikki uch to'rt besh olti mana shu chizig'imizning ustiga yana qaytib keldik endi do'stlar keling ikkinchi to'g'ri chizigimizning burchak koeffitsiyentiga e'tibor qilamiz demak b to'g'ri chizig'imiz bu yerda b to'g'ri chizig'imiz kelyapti boshqacharoq rang tanlab olaman b to'g'ri chiziq endi bu yerda ham mana ko'rib turibsiz nuqtalar berilibdi 1, 2. keling mana bu pastroqda joylashgan nuqtamiz boshlang'ich nuqta bo'lsin bu esa oxirgi nuqta bo'lsin boshlang'ich nuqtamiz qaysi koordinatalarda yotibdi boshlang'ich nuqtamiz minus olti va minus ikkida yotibdi minus olti va minus ikki oxirgi nuqtamizchi oxirgi nuqtamiz yuqoriroqda joylashgan nuqtamiz uning iksi nolga igrigi birga teng ekan iksi y igrigi 1 ga teng bo'ldi ana endi bu chiziqning burchak koeffitsientini topadigan bo'lsak yana o'sha nisbatga yuzlanamiz delta y taqsim delta x endi de bu yerda qarang biz hozir bu yerda analitik usulni qo'llayapmiz to'g'rimi nuqtalarning koordinatlarini aniqlab oldik delta y ni topganimizda topishimiz kerak bo'lganida ikdagi qiymat y qiymatidagi qiimat, o'zgarishlarni hisoblaganimizda biz doim oxirgi nuqtamizning koordinatalaridan boshlang'ich nuqtamizning koordinatalarini ayiramiz bizning holatimizda mana bu koordinatlarga ega bo'lgan nuqta oxirgi nuqta ekan demak y qiymati bir birdan ayiramiz boshlang'ich nuqtamizning y qiymatini bir ayrilgan minus bir bir minu minus ikki uh, ya'ni minus ikki demoqchi edim ha endi pastdagi x qiymatlarda ham xuddi shunday oxirgi nuqtamizning x qiymatidan boshlang'ich nuqtamizning x qiymatini ayiramiz ya'ni nol minus minus olti bu bizga nimani beryapti yuqorida bir minus minus ikki bir plus ikkiga teng ya'ni uchga teng bo'ladi pastda esa olti hosil bo'lyapti mana bu yerdagi minuslar plyus bo'lib ketadi nolga oltini qo'ysak olti chiqadi bu esa bizga bir taqsim ikkini beradi do'stlar demak bu chizig'imizning burchak koeffitsiyenti yarimga teng ekan endi keling buni teskarisiga te amalga oshiramiz mana bu nuqtamiz endi boshlang'ich nuqta bo'lsin bu nuqtamiz oxirgi nuqta bo'lsin demak bu yerda siz aytishingiz mumkin voy endi qanday qilib tanlaymiz biz qanday qilib aniqlay olamiz qaysi nuqtani qaysi koordinatlarni birinchi qaysi koordinatlarni ikkinchi qo'yishni yoki nimadan nima nimadan nimani ayirishni qanday eslab qolsak bo'ladi deb savol berishingiz mumkin do'stlar asosiysi yana bir bor qaytaraman asosiysi bu yerda tartib ya'ni boshlan boshlang'ich nuqtangiz qaysi nuqta oxirgi nuqtangiz qaysi nuqta ekanligini aniqlab olishingiz keling bu yerda endi mana bu nuqtamizni boshlang'ich nuqta qilamiz bu nuqtamiz esa oxirgi nuqta bo'lsin shunda qarang grafikda biz buni chizadigan bo'lsak mana bu nuqtadan bu nuqtaga kelish uchun x o'zgarishimiz bir ikki uch to'rt besh olti oltiga teng bo'lyapti y o'zgarishimiz bir ikki uch uchga teng bo'ldi demak delta taqsim delta kimiz delta yrgimiz delta igimiz uchga teng bo'ldi delta xsimiz esa oltiga teng bo'ldi bu ham bizga bir taqsim ikkini beradi yoki analitik usuldan qo'llaydigan analitik usuldan ketadigan bo'lsak uni qo'llaydigan bo'lsak biz mana bu nuqtamizni endi oxirgi nuqta qilamiz bu nuqtamizni boshlang'ich nuqta qilamiz bu yo'lda biz oxirgi nuqtamizning koordinatalaridan boshlang'ich nuqtamizning koordinatasini ayiramiz demak mana bu nuqtadan boshladikmi biz mana shu nuqtaning koordinatalaridan doim bu nuqtaning koordinatlarini ayiramiz ya'ni biz delta yni topyapmizmi minus ikkidan minus ikkidan ayiramiz birni pastda esa x qiymatlarida esa bu yerdan boshladikmi demak mana bu nuqtaning x iksidan boshlaymiz davom ettiramiz minus dan ayiramiz nolni minus -6 ayrilgan 0. demak minus yuqorida minus uch pastda minus olti bu yerdagi minuslar plus bo'lib ketib bu bizga yana bir taqsim ni beradi mana do'stlar Uh, ko'rgan bo'lsangiz bularning orasida farq unchalik katta emas demak asosiysi yana bir bor qaytaraman va takrorlashdan hech ham charchamayman tartibni bilib olish eslab qoling qaysi nuqtani siz boshlang'ich nuqta deb oldingiz qaysi nuqtani oxirgi nuqta deb oldingiz mana shuni yodda tutish juda yam muhim endi keling keyingi misollarimizga o'tamiz keyingi misollarimizga o'tamiz ha bu yerda yana bir bor yana bir gap qolib ketdi e'tibor qiling biz burchak koeffitsientlariga qarab to'g'ri chiziqlarimizning tikkalik darajasini aniqlasak bo'lar ekan demak a to'g'ri chizig'imiz hozir b to'g'ri chizig'iga nisbatan tikkaroq joylashgan ekan tikkaroq og'gan ekan yer sathiga nisbatan bu haqda to'g'ri chiziqlarimizning burchak koeffitsientlari ham bizga ma'lumot berib turibdi birinchi to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsiyenti 3 ga teng bo'ldi va u va u b to'g'ri chiziqning burchak koeffitsientidan kattaroq demak mos ravishda a to'g'ri chizig'imiz burchak koeffitsiyenti uning kattaroq va u b to'g'ri chizig'iga nisbatan tikkaroq og'gan endi bemalol keyingi misollarimizga ham o'taversak bo'ladi demak c to'g'ri chizig'i do'stlar c to'g'ri chizig'i c to'g'ri chizig'i bu yerda keling mana bu nuqta boshlang'ich nuqta bo'lsin bu nuqta oxirgi nuqta bo'lsin boshlang'ich nuqtamiz qaysi koordinatalarda yotibdi mana uning x iksi minus bir igrigi oltiga teng minus bir va olti oxirgi nuqtamiz oxirgi nuqtamiz iksi y yigrigi minus oltiga teng ekan iksi y igrigi minus oltiga teng bo'lyapti ana endi bu yerda ham xuddi o'sha avvalgi misollarimizda qo'llagan mantiqda ishlatamiz delta y taqsim delta x nimaga teng bo'ladi buni osonroq eslab qolishning yo'li do'stlar bu mana y y o'qi ok, qaysi yo'nalishda vertikal yo'nalishda to'g'rimi demak vertikal yo'nalishdagi o'zgarish taqsim gorizontal yo'nalishdagi o'zgarish mana shunday belgilar orqali eslab qolsangiz bularni qabul qilish va eslash osonroq bo'ladi demak bu yerda o'zgarishlarni topayotganimizda oxirgi nuqtamizning kordinatalaridan boshlang'ich nuqtamizning kordinatalarini ayiramiz ya'ni oxirgi nuqtamizning delta ini topayotganimizda oxirgi nuqtamizning y koordinatasidan boshlang'ich nuqtamizning y koordinatasini ayiramiz xlarda ham xuddi shunday oxirgi nuqtamizning x koordinatasidan boshlang'ich nuqtamizning x koordinatasini ayiramiz endi bularning o'rniga qiymatlarimizni qo'yib chiqsak bas demak oxirgi nuqtamizning y koordinatasi minus olti boshlang'ichniki esa olti minus olti ayrilgan olti pastda esa besh ayrilgan minus bir 5 ayrilgan minus bir endi buni hisoblab qo'yamiz minus olti qo'shilgan minus olti minus o'n ikkiga teng besh ayrilgan minus bir bu bizga oltini beradi beshga birni qo'shsak olti chiqadi minus o'n ikki taqsim olti mana burchak koeffitsienti nimaga teng bo'lyapti nima chiqdi bu yerda minus ni 6 ga bo'lsak minus ikki chiqadi bu to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsiyenti minus ga -ge teng ekan do'stlar e'tibor qiling bizda manfiy burchak koeffitsiyenti hosil bo'ldi va bundan biz to'g'ri chizig'imiz o'suvchi emas balki kamayuvchi ekanligini aytsak ham bo'ladi u mana boshqa to'g'ri chiziqlarga nisbatan o'smayapti balki og'iyapti, pastga kamayib ketyapti kamayuvchi funksiya bu endi endi do'stlar keyingi to'g'ri chizig'imiz d to'g'ri chizig'i d to'g'ri chizig'i d ni topamiz endi bu yerda ham mana kordinatlarni keling aniqlab olamiz keling mana bu boshlang'ich koordinatamiz bo'lsin mana bu oxirgi nuqtamizning koordinatalari bo'lsin demak biz mana bu nuqtaga kelish uchun nechta birlik o'nga surilamiz X o'qi bo'ylab 1 2 3 4 5 6. 6 ta birlik o'ngga surildik endi tepaga nechta katakka chiqamiz 1 2 3 4 5 6. 6 ta katakka tepaga chiqdik demak delta y taqsim delta x teng bo'ldi biz nechta katakka o'ngga surilsak o'shancha katakka tepaga chiqdik 6 taqsim olti hosil bo'ldi burchak koeffitsientimiz ga teng ekan bu degani do'stlar bitta ixdagi bitta o'zgarish uchun idagi bitta o'zgarish to'g'ri keladi ya'ni biz bitta katakka ga surilsak bitta katakka tepaga chiqamiz yoki ikkita katakka ga surilsak ikkita katakka tepaga chiqamiz degan. endi keyingi to'g'ri chiziqlarimiz do'stlar yog'iga ishimiz tezlashib ketadi chunki biz asosiy ma'noni bu yerda his qilib oldik i to'g'ri chizig'imiz o'zbekchasiga e xo'sh davom etamiz e to'g'ri chizig'i endi bu yerda qarang bu noodatiy to'g'ri chiziq ekan u hech qayerga og'mayapti u shundoq shundo to'g'ri turib vertikal o'qning o'ziga to'g'ri kelyapti xo'sh ko'ramiz bu yerda ishlar qanday kechadi demak delta y taqsim delta x kerak bizga xo'sh mana bu nuqta boshlang'ich nuqtamiz bo'lsin bu nuqta oxirgi oh, nuqtamiz bo'lsin demak bu nuqtadan bu nuqtaga kelish uchun biz y yo'nalishi bo'ylab nechta birlik tepaga ko'tarilyapmiz bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz sakkizta birlik tepaga chiqdik va bitta bitta bit urinishda mana shu nuqtaning ustiga kelib qoldik do'stlar demak delta rimiz sakkizga ximiz esa nolga teng bo'lyapti chunki biz x, x o'qi bo'ylab hech qanday o'zgarish kiritmayapmiz mana shu nuqtaning o'ziga kelib qolish uchun X 0 ga teng bo'ldi 8 ni 0 ga bo'la olamizmi yo'q bu bo'linma aniqlanmagan hisoblanadi demak mos ravishda işte, bu to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsienti ham to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsienti aniqlanmagan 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 mana shunday endi keyingi to'g'ri chizig'imiz qarang bu ham avvalgi to'g'ri chiziqlarimizga o'xshagan osongina misol ekan f to'g'ri chizig'i demak f to'g'ri chizig'i bu yerda mana bu nuqta va mana bu nuqtalar bor mana bu nuqtamizni boshlang'ich nuqta deb oladigan de bo'lsak bu nuqtadan pastga tushish uchun nechta birlik o'ngga chapga tepaga pastga chiqishimiz kerak mana qarang bu nuqtaga ozgina bo'lsa ham yaqinlashish uchun biz ix o'qi bo'ylab nechta birlik orqaga surilishimiz kerak ya'ni chapga surilishimiz kerak sanaymiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 to'qqizta birlik mana chapga surildi ya'ni biz manfiy yo'nalish bo'ylab bu nuqtamizning x'ini o'zgartirdik shunda de bu yerda delta ximiz teng bo'ladi nimaga minus minus to'qqizga delta ggimizchi mana 1, 2, 3. 3 uchta birlik pastga tushdik pastga deyapman bu ham manfiy qiymatga teng bo'lyapti delta y'imiz delta y'imiz manfi 3 uchga teng bo'ldi mana bularning nisbati bizga nimani beryapti minus bilan minus qisqarib ketib bu yerda 1 taqsim uch hosil bo'ladi endi qarang do'stlar bu yerda biz mana bu nuqtamizni boshlang'ich nuqta qilganimizda ham xuddi shunday natijaga ega bo'lar edik mana buni hozir grafikda ko'ramiz demak mana bu nuqta boshlang'ich nuqta endi bu nuqtaga ge kelish uchun men x o'qi bo'ylab 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta birlik oldinga o'ngga surildim ya'ni bu bizda delta y taqsim delta x delta ximiz plyus to'qqizga teng bo'ldi endi yimiz ham musbat yo'nalish bo'ylab tepaga chiqyapmiz uchta birlikka uchga teng bo'ladi uch taqsim to'qqiz bir taqsim uchga teng ko'rib turganingizdek u ham bu ham bizga bir xil natijalarni beryapti o'ylaymanki biz bu darsimiz davomida ishlagan misollarimiz sizga foydali bo'ldi